Probatsiya bo'limlari taqdimnomasiga asosan joylarda o'tkazilayotgan sayyor sud majlislarida jazo muddatini o'tash chog'ida barcha belgilangan talablarga to'liq amal qilgan shaxslarning jazo muddatlari qisqartirilmoqda. Peshku tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligiga xizmati probatsiya guruhi hisobida jazo o'tayotgan nazorat ostidagi shaxslar ishtirokida sayyor sud majlisi tashkil qilindi. O'tkazilgan sayyor sudda jinoyat ishlari bo'yicha Peshku tumani sudi raisi, tuman ichki ishlar bo'limi va tuman prokuraturasining mas'ul xodimlari tomonidan hozirda probatsiya hisobida jazo o'tab kelayotgan shaxslarga qonun ustuvorligi, jazo muqarrarligi, mehnatga halol munosabatda bo'lishlari hamda hozirgi kunda davlatimiz rahbari tomonidan berilayotgan bir qator imkoniyatlardan oqilona foydalanib, ijtimoiy hayotda o'z o'rinlariga ega bo'lishlari yuzasidan tushuntirishlar berib o'tildi. Ichki tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida turgan nazoratdagi shaxslar ushbu sayyor sudda jalb qilindi va tuman sektor rahbarlari hamda mas'ul xodimlar ishtirokida tashkil qilingan sayyor sudda o'ziga tegishli xulosa chiqargan, jazo muddatini o'tagan probatsiya nazoratdagi shaxslarning 8 nafari mahalla tomonidan yaxshi ijobiy tavsiyalanganligi uchun muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilish to'g'risida taqdimnoma ko'rib chiqildi va sud tomonidan ushbu taqdimnomalar qanoatlantirildi. Bundan tashqari bir nafar nazoratdagi shaxs o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan jazoni o'tashdan bo'yin tovlaganligi sababli jazo turi og'irroq jazo turiga almashtirildi. Bundan tashqari sud tomonidan belgilangan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilib, qat'iy tuzalish yo'liga o'tgan, sodir etgan jinoyatining ahamiyatini anglab yetgan 5 nafar probatsiya guruhi hisobida turuvchi nazorat ostidagi shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Bir nafar nazorat ostidagi shaxs o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan, sud tomonidan qo'yilgan cheklovlarga amal qilmasdan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab kelganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 41 moddasi qo'llanilib, ozodlikdan mahrum qilishga almashtirildi.